Assalomu alaykum. Olmaz. Olmaz. Hammadan rahmat. Hop. Rahmat. Rahmat. Ko'nglingizni nima bo'lsa urib beringlar. Inshaalloh ko'tarilsam men ham qaytaraman nasib bo'lsa. U qiz bilan janjal qilganmiz. Nima balo? Kecha janjal qilib tashladi. Rahmat og'alar. Ikkita gul aka. Rahmat. Rahmat, rahmat. Yollar sog' bo'lsin. Hammaga rahmat o'g'li. Hech qilsa ikki marta yutdik, bir marta yutqizib bersak hech narsa qilmaydi o'g'li. Hozir sizdan oldin bittasi bilan 3 raund o'ynab keldim-da og'a. 5 raund o'ynab keldim, 5 raund. Endi u menga ziyoni yo'qmi ko'rsatganimni? Ha? Menga ziyoni yo'qmi ko'rsatganimning? Nimani? Rasmini ko'rsatdimki. Rasmini ko'rsatdimki. Bo'ldi, u endi hech qanday ziyoni yo'q, o'tib ketdi u. Ha. Rahmat hammaga rahmat. Nargiza, assalomu alaykum. Hammalariga rahmat. Lak bosganlar Abdusha rahmat hammaga. Ko'zi yomon achibdi lekin kechagi Ko'zi yomon achibdi. Onasini ko'z ustiga ko'proq qo'ydimda. Rahmat og'alar, rahmat. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Tog'a har kuni kelavering. Unaqa juda qiyin shart bermayman. Mayli siz ham qiyin shart bermaysiz. Prosta aktivni ko'tarish uchun o'ynayveramiz. Man Har kuni Mayli. o'ynayvering, og'a. Unaqa жесткий shart bermayman, qo'rqmang. Man ishda bo'laman-da, endi ertaga nasib bo'lsa. Ha, ya bosavering, og'a, kelsangiz, kelsangiz, o'zi o'zi yaxshi emas u. Sizni majburlab olib kelolmayman men. 73. 73 yoshga berdi. Baxa. Omadingiz bersin. Rahmat opajon, rahmat sizga ham omadingiz bersin. Kecha narsa omadingdi. Kech narsa olmadi. Kim? Ha, mayli. O'zaro do'stlik tutmasdan tashladik. Biror narsa tasha demadikda. Shunga. Qaynab Qaytar. Bilmayman, qaysar bor qayerda endi aka. Qayerga ketaman? Rahmat. Hammalaringizga Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat. Og'a, rahmat sizga ham, joningiz sog' bo'lsin, xafa bo'lish bo'lmasin. Men sizdan xafa emasman, siz mendan xafa bo'lmang.